ikkita ratsional ifoda ya'ni algebraik kasrlar bir biriga tenglanib tenglama tuzilgan x kvadrat minus o'n ik plyus yigirma bir taqsim uch x minus o'n ikki teng ik minus besh taqsim iks minus to'rt bu yerda nima qilishimiz kerak biz tenglikning chap tarafidagi mana bu surat va mahrajdagi ifodalarni ko'paytuvchilarga ajratib ko'raylik ajratamiz demayapman ajratib ko'ramiz va qulay usuliga ko'ra biz misolni davom ettiramiz suratni biz quyidagicha ko'paytuvchiga ajratishimiz mumkin ya'ni ikkita qavsga uh, yodingizda bo'lsa kvadrat uch hadlarni biz xususan keltirilgan kvadrat uch hadlarni biz ikkita ko'paytuvchiga ya'ni ikkita qavsga ajratishni o'rgangan edik unga ko'ra bu ifoda ya'ni x kvadrat minus o'n k plyus yigirma bir minus uch x minus yetti ko'rinishidagi ikkita qavslarga ajraladi mana bu esa bizda uh, uchni qavsdan tashqariga chiqarganimizda 3 x minus to'rt ko'rinishida ko'paytuvchiga ajraladi biz koeffitsientni qavsdan tashqariga chiqardik x minus besh va x minus to'rtlar ko'paytiruvchiga ajralmaydi endi bu yerda 3x minus o'n ikkini mana shu ko'rinishda yozishimiz biz uchun qulay x kvadrat minus o'n ik plyus yigirma birni esa shu turishda qoldirganimiz ma'qul chunki hozir qavsga ajratganimiz bilan x-3 uch va iks minus yetti bilan qisqaradigan birorta qavs yo'q biz yana qaytadan qavsni ochib chiqamizmi yo'q buni keragi yo'q qo'shimcha amal qilishni shuning uchun bu yerda mana buni yozishimiz shart emas 3x-12 o'n ikkining o'rniga esa mana buni yozib olamiz demak x kvadrat minus o'n ik o'nni chiroyliroq yozamiz o'n ik plyus yigirma bir taqsim 3 ko'paytirilgan mana ko'paytuvchiga ajratib oldik 3 ko'paytirilgan x minus to'rt barobar teng x minus besh taqsim iks minus to'rt endi tenglikning har ikkala tarafini biz x minus larga ko'paytirib olamiz mana x minus to'rt bu tarafini ham x minus ga ko'paytirdik maqsad qisqartirish mahrajni yo'qotish demak mana bu x minus to'rt bilan mana bu x minus to'rt qisqarib ketadi bu x minus to'rt bilan mana bu x minus to'rt qisqarib ketadi natijada x kvadrat minus 10 x plus girmabar, kalda, da, o'n x plyus yigirma taqsim uch qoldi tenglikning chap tarafida o'ng tarafida esa x minus ning o'zi qoldi endi mana bu mahrajdagi ni ham yo'qotmoqchimiz uning uchun biz tenglikning har ikkala tarafini endi 3-larga ko'paytirib olamiz x 5 ni ham 3 ga ko'paytiramiz mana bu kasrni ham 3 ga ko'paytiramiz maqsad mana bu 3 bilan mana bu 3 ni qisqartirib yuborish shunda tenglikning chap tarafida x kvadrat minus x plus 21. o'n k plyus yigirma qoladi o'ng tarafida esa biz hozir qavslarni ochishimiz kerak ya'ni 3 ni x ga ko'paytiramiz va 3 ni minus ga ko'paytirib yozamiz natija quyidagicha 3x minus 15. bu yerda x ning kvadrati hosil bo'lgan ya'ni qatnashgan demak biz bu umumiy ifodani tenglamani standart kvadrat tenglamaga olib kelamiz uning uchun tenglikning o'ng tarafida 0 qolishi kerak tenglikning o'ng tarafida 0 qoldirish uchun biz tenglikning o'ng tarafiga minus -3x ni qo'shamiz va 15 ni qo'shamiz xuddi shunday chap tarafiga ham minus -3x ni qo'shamiz va 15 ni -na qo'shamiz natijada tenglikning har ikkala tarafida quyidagi narsalar hosil bo'ladi tenglikning o'ng tarafida nol hosil bo'ladi aytgancha chunki uch x minus uch ks qisqarib ketadi nol minus o'n besh plus o'n besh qisqarib ketadi nol maqsad o'zi shu edi tenglikning o'ng tarafida nol qolsin endi chap tarafida kning kvadrati minus o'n x minus uch x minus o'n uch x plyus yigirma bir plus o'n besh lus o'ttiz olti mana standart kvadrat tenglamaga ega bo'ldik qaytadan mana bu yerga yozaman shuni ya'ni davom ettiramiz endi x kvadrat minus o'n x plyus o'ttiz olti teng nolga biz buni ko'paytuvchilarga ajratamiz mana bu ifodani keltirilgan kvadrat uch hadni shunda x minus to'rt va x minus to'qqiz hosil bo'ladi va har bir ko'paytuvchini ya'ni qavsni alohida alohida 0 ga tenglab yechimlar topamiz x minus ni ham 0 ga, x minus ni ham 0 ga tenglaymiz bu yerda tenglikning har ikkala tarafiga 4 ni qo'shib yuborsak x teng to'rt bu yerda esa tenglikning har ikkala tarafiga to'qqizni qo'shsak ik teng 9 ko'rinishida ikkita yechim hosil bo'ladi lekin bu sonlarni yechim deyishga shoshilmaylik chunki bu yerda mana bu 4 yechim hisoblanmaydi aslida darsning boshida ham aytishimiz mumkin edi xuddi aniqlanish sohasi sifatida aytib o'tsak endi bu yerda funksiya emas tenglama bo'lgani uchun oxirida biz topgan yechimlarni o'rniga qo'yib tekshiramiz asosiysi maxraj nol bo'lmasligi kerak hozir mana bu yerdagi x ning o'rniga ya'ni mana bu yerdagi va bu x ning o'rniga to'rtni qo'yganimizda maxrajlar nol bo'lib ketadi demak x barobar 4 va aslida yechim emas yechim bizda faqatgina x teng 9 bittagina yechimi bor endi o'zingiz mustaqil ravishda işte. mana shu 9 ni olib iklarning o'rniga qo'yib tekshirib ko'rishingiz mumkin tenglikni qanoatlantiradimi yoki yo'qmi